Kommentariyada bir kishi yozyapti: aka, bu piramida emasmi? Men ko'p aldanganman internetda, qo'rqaman, deyapti. Albatta aldanganlar ko'p. Mana shu internetda 70-80% mana shu aldov bilan odamlarning pulini shilib olyapti. Shuning evaziga to'g'ri, odilona ishlaydigan kompaniyalar ham yomonotliq bo'lyapti. Bizda umuman unday yo'q. Piramida degan narsa bilasizmi? Piramidaning boshida, tepada bir kishi turadi, faqat bir kishiga pul boradi. Keyin ishga kirganlarni, chaqirgan odamlarga faqat necha foizini berib turadi. Katta pul to'da bo'lgandan keyin u ham qo'yan bo'ladi. Tamom, o'rnini ham topolmaysiz. Hamma puliga kuyib qoladi. Lekin bizdachi, bizda bir marotaba biznes joy sotib olasiz, tamom, keyin umuman pul kiritmaysiz. Faqat odam chaqirishning evaziga sizning pulingiz odamdan odamga o'tadi. Bir kishiga bormaydi.